Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Xudo xohlasa, gul подставка larimiz yana sotuvda bor. Ko'rishlari mumkin, chiroyli assortimentda qilib terib qo'yganmiz. 3 talidan tortib 12 taligacha gul подставка larimiz bo'ladi. Narxlari bilan tanishtirib o'taman. Xo'p, 3 talik gul подставка miz narxi 150 ming so'm. 5 taliginiki 250 ming so'm. Shunaqa 7 taligini narxi 300 ming so'm. 12 taligini narxi 400 ming so'm chiqadi. Buni рост i 1,40, eniga 75 santimetr bo'ladi. 7 taligini bo'yi 1,27, eniga 42 santimetr bo'ladi. Bemalol tabiiy gullaringni ham, sun'iy gullarni ham ko'taradi. Shunaqa yangilik qilib 360 gradusga aylanadigan oynali полка larimizni ham qilib qo'yganmiz. Рост i 1,66 bo'ladi, diagonali 50 santimetr bo'ladi. Bularning narxlari 900 ming so'mdan chiqadi. Hop, bu tomonda endi temirli gul подставка larimizni ham davom ettiryapmiz. 3 taligidan tortib bular ham 9 taligacha bo'ladi. 3 taligi 350 ming so'm bo'ladi, 9 taligi 850 ming so'm, 4 taligi 550 ming chiqadi. Keyin qo'shimcha qilib shunaqa мини журнальный stolimiz bor, har doimgidek. Buni narxi 300 ming so'm chiqadi. Kimga shunaqa sifatli gul подставка lar zarur bo'lsa, bemalol Usta bola Marg'ilonga murojaat qilaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Manzilimiz Marg'ilon shahrida o'zida, 12 ta viloyatga доставка si bor, faqat pulli bo'ladi.